Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Registon o'quv markazining hafta davomida hamda yakshanba kuni bo'lib o'tgan trening, tadbir va ko'rgazmalar bo'yicha Registon Digest loyihasi orqali sizlarga ma'lumot berib boramiz. Birinchisi, shu hafta davomida bo'lib o'tgan tadbirlarimiz haqida boshlasak, 2-4 noyabr kunlari Toshkent shahrining UZ Expo markazida Toshkent Book Fest, ya'ni 3-chi xalqaro kitob ko'rgazma yarmarkasi bo'lib o'tdi. Bunda 40 dan ortiq xorijiy kompaniya va noshirlik uylari va Respublikamizda faoliyat yuritadigan 60 dan ortiq kitob do'konlari hamda nashriyot uylari ishtirok etishdi. Hafta davomidagi yangiliklarimiz bilan davom etamiz. Registon IT maktabida Registon o'quvchilari uchun 15% lik chegirma asosida o'qish tizimi joriy etildi. Bunda Registon o'quv markazining boshqa filiallarida tahsil oladigan o'quvchilar bemalol borib, shu Registon IT da dasturlash kurslarini istaganlarini tanlab, uni 15% chegirma asosida o'qish imkoniyatiga egalar. Keyingi yangiliklarimizda davom etadigan bo'lsak, Shahriston filialida shanba kuni 5 noyabrda World of Foreign Languages mavzusi ostida Miss Asilzoda maxsus trening o'tib berdilar. Bunda ko'plab bir o'quvchilar qatnashib, ushbu treningimizni ham jonli efir asosida YouTube'ga ham uzatgan edik. Buni YouTube'dagi kanalimizdan ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Va hafta davomida bo'lib o'tgan yana bir katta loyihalarimizdan biri filiallarimizga tashrif loyihasi. Ushbu loyiha davomida 24-chi filialimiz hisoblangan Qoratosh filialiga tashrif buyurib, syomka jarayonlari olib borildi va filialimiz o'qituvchilari va dars jarayonlari bo'yicha to'liq ma'lumotlar berib borildi. Ushbu videoni ham YouTube'dagi kanalimiz orqali to'liq holatda ko'rishingiz mumkin. YouTube'dagi kanalimizda chiqarilgan video. Va eng muhim tadbirlarimiz bo'ladigan kun yakshanba kuni bo'yicha aytadigan ma'lumotlarimiz Shahriston va Sampi filialida bo'lib o'tdi. Ushbu filialimizda umumiy miqdori 112 million so'mlik ta'lim granti mukofot sifatida belgilangan bo'lsa, Shahriston filialining o'ziga 1000 ga yaqin o'quvchilar va Sampi filialida esa 500 ga yaqin o'quvchilar kelib, o'zlarini fanlar doirasida bilimlarini sinab ko'rishdi. Keyingi olimpiada esa o'sha yangi filialimiz hisoblangan 24-chi filial Qoratosh filialida bo'lib o'tdi. Registon fan olimpiadasi umumiy miqdori 40 million so'mlik bo'lgan voucherdan iborat edi. Bunda 500 ga yaqin o'quvchilar kelib, o'zlarini bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Va bizda keyingi filialimiz Sergeli filiali. Ushbu filialimizda oldin Registon fan olimpiadasi o'tkazilib, taqdirlash marosimlari bo'lib o'tgan edi va 2-chi olimpiadani ham joriy etdilar. Bunda Ibn Sino izdoshlari, ya'ni kimyo va biologiya fanlarida o'quvchilar o'zlarining bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Bunda 100 dan oshiq o'quvchilar kelib, bilimlarini sinovdan o'tkazib qayta ketishdi. Umumiy miqdori esa 40 million so'mlik mukofot belgilangan edi. Va bizning viloyatdagi filialimiz Navoiy filiali, ushbu filialimiz ham joriy yildan o'z ish faoliyatini boshlagan. Olimpiadalar har hafta o'tkazib bormoqda. Shu hafta yakshanba esa ingliz tili fanidan olimpiada o'tkazildi va 1-o'rin uchun planshet, 2-o'rin uchun telefon va 3-o'rin uchun kitoblar to'plami qo'yilgan edi va umumiy o'quvchilar 165 nafar o'quvchi shu olimpiadaga qiziqish bildirib kelib, bilimlarini sinovdan o'tkazishgan. Va bizda Shahriston filialida yana bir tadbir bo'lib o'tgan. Bu tadbir ingliz tili o'quvchilari uchun Unlike Any Others mavzusida beginner va elementary guruhlari uchun event bo'lib o'tgan. Shuningdek, yana bir asosiy tadbirlarimizdan biri 23 oktyabrda 4 filialimizda olimpiada bo'lib o'tgan edi. Ushbu olimpiadaning taqdirlash marosimlari joriy yakshanba kunida bo'ldi. Bular Uchtepa filiali 350 dan oshiq o'quvchilar olimpiadada ishtirok etgan bo'lsa, ushbu o'quvchilar orasidan 90 nafar o'quvchi yuqori natija qayd etib, sovg'alarga ega chiqishgan. Keyingi filialimiz esa Chilonzor filiali. Ushbu filialimizda 600 nafardan ziyod o'quvchilar olimpiadada ishtirok etib, bilimlarini sinashgan bo'lsa, 140 nafar o'quvchi esa sovg'alarga ega chiqishgan. Keyingi taqdirlash marosimi Mirzo Ulug'bek filialida bo'lib o'tgan. Olimpiadada 350 dan oshiq o'quvchilar qatnashgan va taqdirlash marosimida esa 150 nafar o'quvchilar yuqori natija qayd etilgani uchun taqdirlanganlar. 4-chi filialimiz Olmazor filialida ham olimpiada taqdirlash marosimi bo'lib o'tgan. Bunda olimpiadada 800 ga yaqin o'quvchilar ishtirok etishgan va bilimlarini sinashgan bo'lsa, ulardan 200 nafar yuqori o'rinlarga loyiq deb topildi va mukofotlarga ega chiqishdi. Bundan birinchi qismda yakshanba kuni bo'lib o'tdi. 130 nafar o'quvchilarga sovg'alar topshirildi. Ikkinchi qism esa 13 noyabr sanasida bo'lib o'tadi va 70 nafar o'quvchiga o'zlarining sovg'alari topshiriladi. Bu hali hammasi emas. Yakshanba kuni yana bir asosiy tadbirimiz Registonning barcha filiallari ingliz tili o'qituvchilari orasida team building tashkil etildi. Bunda
o'qituvchilar qiziqarli shartlar, o'yinlar hamda palov battle'da ishtirok etishdi. Kunni esa Registon Sayran filiali yakunlab berdi. Ya'ni barcha abituriyentlar uchun Telegram kanalda onlayn test tashkil etishdi. Yakshanba kungi tadbirlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.